Bilamiz, issiqxona dehqonchiligi yilning nomavsum davrida ham xalqimizni sar xil servitamin mahsulotlar bilan ta'minlashda alohida o'rin tutadi. Albatta, bu borada ham barcha agrotexnik chora-tadbirlarni maqbul muddat va me'yorlarda bajarish, ekinlar uchun qulay mikroiqlim sharoitini yaratish mol va sifatli hosil garovi hisoblanadi. Siremas, keyingi yillarda Surxondaryo viloyatida ham issiqxona maydonlari kengayib, ushbu faoliyat turi bilan shug'ullanayotganlar soni tobora ortib bormoqda. Ayni pandemiya davrida mamlakatimizda xususan Surxondaryo viloyatida ham oziq-ovqat ekinlari maydonini kengaytirish, yangi bog'lar barpo etish, ayniqsa aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ish o'rinlari yaratish asosiy e'tiborda. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida birgina Sariosiyo tumanidan 8 million 500 ming AQSh dollariga teng qiymatdagi meva-sabzavotlar eksport qilingan. Tumandagi telpakchinor omadi dehqon xo'jaligi murshkollari tomonidan issiqxona sharoitida pomidor, bodring, bulg'or qalampiri yetishtiriladi. Joriy yilda ham qariyb 1,5 gektar yer maydondan 2 marotaba pomidor hosil yig'ishtirib olingan bo'lsa-da, issiqxonadagi ayni manzarani ko'rib, rostki ko'zingiz quvnaydi. Hozirda 205 tonna hosil terib, xalq iste'moli uchun yetkazib berdik. O'rtacha 50-60 tonna atrofida hali hosillarimiz bor. Asta-sekin yerlarni bo'shatib, ikkinchi ekinga bodringni espidana degan navini ekib, Samarqand viloyatini konserva zavodi bilan sentyabr-oktyabr oyida 150-200 tonna atrofida bodring yetishtirish uchun shartnoma tuzganmiz. Tumanda qishloq xo'jaligi sohasiga jalb qilinayotgan investitsiya loyihalari asosida 60 gektarga yaqin yer maydonda zamonaviy issiqxonalar barpo etilgan va joriy yilda jami 11 ta loyiha asosida 29 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Zevar iftixori fermer xo'jaligida 15 nafardan ortiq yoshlar mehnat qiladi. Xo'jalikda barpo etilgan umumiy yer maydoni 1 gektar bo'lgan issiqxonada pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, baqalajon yetishtiriladi. Bir yilda pomidorni o'zidan 3 marta, 3 oydan ko'p hosil olsa bo'ladi. Mart oyida birinchi ko'chatimizni mahalliy ko'chat yetishtirayotganlardan sotib olib, 25 mingta ko'chat ekdik. Bundan o'rtacha hisobda 150 tonna, 200 tonna hozircha mahsulot chiqdi. Xudo o'zi buni keyin ko'chatlarimizni o'zimiz yetishtirib, o'zimiz parvarishlab, o'zimiz chiqarib, mahsulotni o'zimiz shu bozorlarimizga eksportga ham chiqarish niyatimiz bor. Xalqimiz yildan yilga dehqonchilikka ilmiy asosda yondashmoqda. Bozor talabi hamda ehtiyojlardan kelib chiqib, mahsulot parvarish qilishning innovatsion usullari joriy etilyapti. Bugun tajribali dehqonlar ko'chatlarni bozordan sotib olmay, o'zlari issiqxona sharoitida yetishtirishni yo'lga qo'yishgan. 2,5 tug'li ko'chatxona tashkil qilganmiz. Buni o'zining texnologik jarayoni bor. Bu ko'p suv talab qilmaydi. Maxsus yacheykalarda yo'riqnomasi bo'yicha ekib, tayyorlab bozorga olib chiqamiz. Issiqxonalarda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari yilning har faslida aholi dasturxoniga tortiq qilinmoqda.